Assalomu do'stlar, bugun sizlar bilan daraja qatnashgan tengsizlik va tenglamalarga doir misollarni ishlaymiz. Demak, boshladik. Buni boshlashimiz uchun birinchi, demak, buni kvadrat ko'taramiz, buni ham kvadrat ko'taramiz. Kvadrat ko'targanda daraja ketib, demak, x teng 9 bo'ladi. Haqiqatan 9 da qo'ysak, 3 izvoz chiqib keladi. Demak, buni ham xuddi shuna qilib kvadrat ko'taramiz, buni ham kvadrat ko'taramiz. Kvadrat ko'targanimizda teng bo'ladi x teng 49 bo'ladi. Haqiqatan 49 izvozni qo'ysak 7 izvoz chiqib keladi. Endi bu misolimiz. Demak, bu bilan buni kvadrat ko'taramiz, bu bilan buni kvadrat ko'taramiz. Demak, kvadrat ko'targan x plus da 1 teng 4 bo'ladi. x teng 4 minus da 1 bo'ladi bu. x teng 3 bo'ladi. Haqiqatan 3 ni qo'ysam 4, 4 dan 2 izvoz chiqib keladi. Şimdi demek indi bunu yam, kut bunu yam, kvadrat kütaramız, bunu yam kvadratı kütaramız, bunu yam kvadrat kütaramız. Kvadrat kütarganımda bu x minus da 1 teng 9, x teng 9 bu minus da plus 1 boladı, x teng 10 boladı. Hakikaten 10 mu koyayım, 11 kez 3 boladı. Demek bunu kvadrat kütarsam, bunu yam kvadrat ko'tarsam, demak, bo'ladi 1 minus da 2x teng 16 bo'ladi. 16x bo'ladi. Demak, minus 2x teng 16 minus da 1 bo'ladi. Demak, minus 2x teng bu 15. X teng minus da 15 taqsim 2 bo'la. Haqiqatan buni o'rniga qo'ysam 2 qisqarib ketib, minus bilan plus 16 dan 4 izvoz chiqib keladi. Endi bu misolimizga kelsak, demak, bu bilan buni kvadrat ko'tarar ekamiz, buni ham kvadrat ko'tarsam x plus da 1 teng 2x minus da 3. Demak, bo'ladi bu x minus da 2x teng minus da 3 minus da 1. Demak, bu minus da x teng minus da 4 x teng 4 ekan. Demak 4 ni qo'ysak qanotlantiradi. Endi keyingi misolga kelsak, bu x ning kvadrati minus y, bu plus 24 u 11 x turibdi. Demak, keling, buni kvadrat ko'tarar ekamiz. Buni ham kvadrat ko'tarsak, x ning 4-inchisi plus da 24 bo'lgandan keyin 48 x kvadrat plus da 24'nin kvadratı. 24. 16'nın 6'sı bölüyordu. 196 buluş gerek. Yeni 8. 9. 14. 16'nın 6'sı bölüyordu. 8. 9. 8. 2. Demek 9. 17'nin 7'si. 376 ekan. 376 teng 11x bola. 11x bola. Endi bu degani keling, buni bu yoqqa o'tkazsam x 4 plus 48 x kvadrat minus 11x plus 376 teng 0 qilsam, demak, bu x chiqarib olsam bundan x ning bu x chiqarib olsam bo'lmaydi. Demak, keling, bu yerda ishlashimiz uchun biz x da x bo'ladi, x ning 3-inchisi plus da 4x 4x minus da 11 plus da 376. Demak, x teng 0 deb o'ramiz buni. X teng 0 deb o'ramiz. Demak, bu bo'ladi x kub plus da 4x minus da 11 plus da 376. Demak, 3x kub plus 4x min plus da bu 5 qoladi, bu 6 qoladi, bu 3 ta o'zi qoladi, 365 qoladi. Demak, teng 0 bo'ladi. Buni esa plus minus b plus minus 56 b ning kvadrati minus 4 ac taqsim 2a formuladan topsak bo'ladi buni. Endi keyingi misolni ko'rsak, demak, bu misolimiz. Haqiqat buni kvadrat ko'tarar ekamiz. Kvadrat ko'taramiz. Demak, bu bilan buni kvadrat ko'taramiz. Kvadrat ko'targanimizga x kvadrat minus 4x plus 9 teng.
4x kvadrat minus da 10 bo'lgandan keyin 20x bo'ladi. 20x bo'ladi, plus da 25 bo'ladi. Mana kvadrat ko'tarib oldik. Endi x lar bir tarafga o'tkazsak ham bo'ladi. Demak, x kvadrat bu minus da 4x kvadrat bo'ladi. 4x kvadrat bo'lsin. Endi bu minus da 4x bo'lgandan keyin bu minus da plus bo'lib 20x bo'lib o'tadi. Bu pilsa 9 bo'lgandan keyin bu minus da 25 bo'ladi, teng 0 bo'ladi. Demak, bu minus da 3x kvadrat plus da 16x bundan ayırsam 16x qolar ekan. Demak, bundan ayırsam 16x qolar. 16 ni o'zi qoladi. 16 teng 0 bo'lib qoladi. Endi 16 teng 0 bo'lgandan keyin buni ham xuddi shunday qilib diskriminantga topsak bo'ladi. Minus b plus minus l zosti b'ning kvadrati minus 4 4 a s taqsim 3 a formuladan qo'ysak javobi chiqib keladi bunga. Endi buni ishlaymiz. Demak, buni tushganda demak buni kvadrat ko'taramiz va buni kvadrat ko'taramiz. Kvadratni ko'targanga bu 4x ning kvadrati teng 1 plus da bu bunga ko'paytirgandan keyin 2 ta bo'ladi. 2 ildiz osti x kvadrat plus da 5 bo'ladi. Plus da x kvadrat plus da 5 bo'ladi. Demak, x ni bu yoqqa o'tkazsam bo'ladi. Nima yo'q, bu yoqqa o'tkazsam bo'ladi x ni. Demak, keling, yoki demak, bundan buni ayirib olsak bo'ladi. 3x kvadrat qoladi. Ayrilib ketadi, chunki o'rni almashganda bizda qolgan o'xshashliklarimiz bir xil. Bu yoq bo'lsak plus da 1 plus da 2 ildiz osti x ning kvadrati plus da 5 ildiz osti plus da 5. Demak, bu bilan bu 6 bo'lar ekan. Endi keling, bu yerda 3x kvadrat 3x kvadrat 3x kvadrat plus da 6 teng bunu bayağı o'tkazsam minus da 2x kvadrat plus da 5 ildiz osti bo'ladi. Endi keling, yana kvadrat ko'taraman. Yana kvadrat ko'tarsam, men buni ham kvadrat ko'tarar ekanman yana. Yana kvadratga ko'targanimga bu 9x ning 4-chisi plus da 18 bo'lgandan keyin 36x ning 4-chisi bo'ladi. X ning 4-chisi bo'ladi. Yo, X ning 2-chisi, uzr, X ning 2-chisi. Endi bu X ning 2-chisi teng plus qolib ketadi, minus qolib ketadi. Demak, 4 bu yerda bo'ladi. 4 4x kvadrat 2 bo'lsa 4x kvadrat 4x kvadrat bo'lsa, bu yog'imiz 5 bo'ladi, plus da 5 o'zi qoladi, chunki bun ko'payadi. Demak, bu degani teng. Demak, bu yer yozamiz 9x ning 4-chisi. Demak, bundan minus ayirib olsak, ayrilib ketadi, plus da 32x ning 4-chisi. Demak, bu minus da 5 teng 0 bo'ladi. Demak, bu biz bilamiz x ning 4-chisini t kvadrat deb olsak bo'ladi. X ning 2-chisini t deb olsak bo'ladi. Demak, bunda 4 ta ildiz chiqadi. Ya'ni x1, x2, x3, x4 ildiz os chiqadi. Demak, bunda qo'yamiz minus da b plus minus ildiz os 4 b ning kvadrat minus 4 as taqsim taqsim 2a formulasidan qo'ysak javob chiqib keladi. Demak, bu bo'ladi bizga. Bu a b c bo'ladi, mana shunga topiladi.